Bugun chiroyli bo'lib ochilib ketibsanmi? Yoqdimi? Kecha siz bergan pulga oldim. Zo'r, yarashibdi. Men qancha bu magazinga nur taratyapman, bilyapsizmi? Rosa klientlar ham ko'paydi. Qarang, a. Bilmagan ekanman. Shunaqa. Nechu, bugun vohli chiqding? E, o'g'lim vohlidan turib olgan 5:30da. Shundoq bog'cha ochilishi bilan tashladim-u keldim. Bugun qayoqqa boramiz endi? Bilmasam. Yangi joy ochilibdi, restoran. O'sha yerga boraylik. Xo'p, boramiz. Обед da boramiz-da. Ishlarimni qilay. Shahboz, bu yoqqa keling. Hozir. Ha, opa, tinchlikmi? Oranglarda nimadir bormi? Nima deganingiz, opa? Oilangiz bor, xotiningiz bor. Negadir bu qiz boshqacharoq qarayapti-da. Yo'q, ey opa. Shunchaki hamkasbmiz xolos. Mayli-da, ehtiyot bo'ling.